Hozirda Afrika cho'chqa grippi deb nomlanuvchi kasallik Xitoy, Vietnam, Mongoliya, Kamboja va hattoki Shimoliy Koreyada ham tarqalmoqdaki, ushbu kasallikning Janubiy Koreyaga ham tarqalishi koreyaliklarni ham tashvishga solmoqda. Lekin ushbu grippni davolash uchun dori-darmon yoki vaksina bo'lmasa-da, bizning qo'limizdan kelgani bu grippni tarqalishini oldini olish va undan saqlanish hisoblanadi. Joriy yilning 1-iyun oyidan boshlab Koreya Respublikasining Karantin hamda hayvon va o'simliklar inspeksiyasi agentligi Koreya Respublikasiga qonunga xilof tarzda go'sht mahsulotlarini olib kirishga harakat qilgan shaxslarga 10 million won miqdorigacha jarima solishni yo'lga qo'ydi. Afrika cho'chqa grippi tarqalgan davlatlardan kelgan shaxslar qonunga xilof tarzda cho'chqa go'shtini olib kirgan holatda jarima miqdori qonunbuzarlik soniga qarab belgilanadi. Chet elliklar jarima to'lashdan bosh tortgan holatda Koreya hududiga kirishiga taqiq qo'yiladi yoki Koreyada istiqomat qilishiga chek qo'yiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, kalbasa, sosiska, dudlangan go'sht va boshqa go'sht mahsulotlarini ham Koreyaga olib kirish taqiqlanadi. Agarda siz ushbu mahsulotlarni olib kirayotgan bo'lsangiz, ularni bojxona deklaratsiyasida ko'rsatishni va aeroportdagi yoki portlardagi karantin nazorat xodimiga taqdim etishni unutmang. Bundan tashqari, qishloq xo'jaligi yoki hayvonlarni boqish bilan bog'liq xo'jaliklarda ishlaydigan shaxslar chet elga chiqib kelganlaridan keyin 5 kun ichida fermalar yoki hayvonlar bozorlariga bormasliklari talab etiladi. Aynan siz Koreyani ozoda tutadigan karantin xodimi hisoblanasiz. Assalomu alaykum. Muhojirlar mamlakatda 6 oydan ziyod istiqomat qilsa, salomatlik sug'urtasining albatta a'zo bo'lish kerak degan qonun kuchga kirganiga 2 oydan oshdi. Amalda juda ko'p muhojirlar salomatlik sug'urtasiga a'zo bo'lgan bo'lsa-da, hanuz korxona tomonidan a'zo qilib berish qiyinchiligicha qolayotgani hozirgi kunda ayni haqiqatdir. Kyungido Yangpyeonda ishlaydigan vietnamlik ishchi Won. U may oyida Yangpyeon filialidan salomatlik sug'urtasiga a'zo bo'lish arafasida ekanligi haqida xabar olgan. Xabarda kelajakda Koreya Respublikasida davomiy yashaydigan bo'lsangiz, salomatlik sug'urtasining albatta a'zo bo'lish dasturiga ko'ra ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi deb yozilgan. Shundan so'ng Won bu tizim kuchga kirgandan so'ng sug'urtaga a'zo bo'lish niyatida rahbarga salomatlik sug'urtasiga korxona tomonidan a'zo qilib berishini iltimos qilsa-da, rahbar e'tibor bermasdan qilib berishdan bosh tortgan. Koreya muhojir ishchilar yordam markazi konsultantining ta'kidlashicha, qonun kuchga kirgandan so'ng bu kabi muammoli qo'ng'iroqlar juda ko'p bo'lgan. Yo'riqnomada ko'rsatilgan fuqarolar salomatlik sug'urta markaziga arz qilsa ham korxona tomonidan a'zo bo'lish statusini rahbar qilib berishi kerak bo'lgan muammo deya aralasha olmasligini va Mehnat vazirligiga borib arz qilish kerakligini aytishgan. Oxir oqibat ishchi korxona tomonidan emas, balki o'zi hududiy tarif bo'yicha a'zo bo'lishdan boshqa chorasi qolmaganligini aytishgan. Lekin muhojir ishchilar hududiy tarif bo'yicha salomatlik sug'urtasiga a'zo bo'lsa, har oy 110 ming vondan to'lov to'lash kerak bo'ladi. Bu summa miqdori 2 barobar ko'p bo'lganligi bois sug'urtaga a'zo bo'lish bo'lmaslik haqida sarosimaga tushib qolgan. Bu tarifga a'zo bo'lgandan so'ng albatta sug'urta pulini to'lab yurishi kerak bo'lib, bordi-yu to'lay olmasdan qarzdorlikka kirib qolsa, salomatlik sug'urtadan foydalanish inoyatining yo'qolishi bilan birga immigratsiya ofisi orqali viza muddatini uzaytirishda ham albatta muammolar yuzaga kelishi aniqdir. Hukumatning kongamboomyo'ni suoraga qodir sektoroq ijumindire cheru zagyogul damboro zakketdagu anda. 건강보험료 미납자는 3회까지는 단기간 6개월 이내 체류만 허용해주고 4회 체납 시는 아이의 체류를 불허하겠다는 것이다. Hozirda salomatlik sug'urtasining albatta a'zo bo'lish dasturi muhojir ishchilarga o'ta katta hamda jiddiy tashvishlarni yuzaga keltirmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. MNTV migrantlar bilan bog'liq xabar va hodisalar haqida tasvir hamda axborotlarni qabul qilmoqda. Axborot berishni istaganlar qo'ng'iroq qilish yoki email orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.